Siz hayatınız davomida uchragan eng nohaqlik qaysi bo'lgan O'zbekistonda? Senga ovoz berdi bu, senga ovoz berdi bu, senga ovoz berdi bu deyishyapti-da. Hamma menga ovoz berganiga eng yaxshi o'yinchini men olmayapman-da. Mani bundanki nominatsiyaga qo'ymanglar. Oldindan sizlarda hal bo'ladigan narsa bor ekan, mani nominatsiyaga qo'ymanglar. Menga sizlarni baholaring kerak emas. Ko'p odamdan ko'nglim qolib ketdi. Baxtiqor stadioniga kelganda doim sizni turadigan suratingiz yo'q bo'lib qoldi stadionda. Qanaqa kayfiyat bo'ldi bu? Jalol bitta ham rasmi men qolmabdi. Baxtiqor nimasida deyishdi. Nima edim haqiqiy sherni rasmini olib tashladinglar. Qaytib kelsam O'zbekistonga birinchi bo'lib Paxtakorga qaytaman deganmi? Uni qimalaring, men ko'nglim ortmalar, ertangi ko'nglim orib qolsa, men ham o'zimga yarasha prinsiplarim bor. Meni o'rnimga Odil Hamrobekov tushganda Ikrom Aliboyevni chapga pozashtiga qo'ygan Abramov. Men o'shanga jahlim chiqqanda, o'zi Abramovni shuncha odam ayblab, Abramov trener to'g'ri nimalardadir xato qilgan bo'lishi mumkin, bari maydonda futbolchilar o'ynaydi. O'shani esdan chiqarish kerak emas. Ham yutqizilsa trener aybdormiz, yutqizilsa biznach to'g'ri har doim bizga jonim chiqmaganmiz, faqat trener aybdor bo'lgan ekan-da. Qachongacha bu trenerni olib tashab, bu trenerni qo'yamiz, bu trenerni olib tashab, bu trenerni qo'yamiz, qachongacha trenerni? Biz xalq qarshi bo'lib turgan paytida kimgadir men qarshi bo'la olmayman, meni xarakterim unaqa emas. O'zbek futbol tobor jarayoqasiga yaqinlashyapti, nima deb o'ylaysiz? Xarjab qadim. Masalan, kimdir xafa bo'lishi mumkin hozirgi bog'lar. Men xafa bo'lmayman, unga ularni xafa bo'lishi meni qiziqtirmaydi birinchidan. Eldor xafa bo'lishmasin deb federatsiyadan qanaqadir ota-onasiga nima berishyapti. 2021-yildagi men xafa bo'ray. Men ota-onam xafa bo'lsin. Vaqt keladi, tapchigingizni tilladan qilaman degan moyimga. Shunaqa hayron bo'lmayman. Mana ya, kakras mana shu narsani aytib o'tay, esimga tushib qoldi hozir. Bilmayman, uni chiqdi bu dedi, buni chiqdi bu dedi, u bo'ldi, bu bo'ldi, yana tanish bilish bo'ldi dedi. Jaloliddin Masharipov ayni damda O'zbekistondagi eng kuchli futbolchimi? Katta gapirish emas. O'zimga ishonaman. Shuni bilib qo'yinglar. O'zbekiston o'ynasa mendan zo'r bo'la olmaydi. Lekin yoshdagi meni duxumni bersin. Men eng zo'r trener bo'laman. 1.5 million dollar O'zbekistonda hayotda bo'lmagan unaqa narsani gapirmanglar. Masalan, 150 ming dollar, 200 ming dollar berib turib o'ylamasin, bu ko'p olar ekan deb. To'g'ri, bu gaplar chiroyli gaplar, chiroyli gapni hamma gapira oladi, chiqa oladi kameraga. O'zimdan kuchli chempionat bo'lsa, hamma taraf futbolchilarni qoniqarli darajada mukofotlantirilsa-chi, men ham ketmayman chetga. Hamma futbolchi pulli deb o'ynaydi. Yolg'on gap, hammasi yolg'on gap. Chiqib olib turadi, masalan, yo'q, men futbol uchun emas, Yevropani. Yolg'on narsa. Xalq tupoy emas. Xalq biladi, tushungan hamma narsa. Hatto shu kunlarda terma jamoadagi faoliyatingizni yakunlash haqida ham o'ylayapsiz. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son va bugun biz aynan shu sonni suratga olish uchun Dubay shahriga yetib keldik. Bugungi mehmonimiz Al-Nasr jamoasi yetakchisi va terma jamoamiz yetakchisi Jaloliddin Masharipov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jalol aka, rahmat vaqt ajratib bizni qabul qilganingizga, yo'q demaganingizga, taklifimizga. Rahmat. Agar tayyor bo'lsangiz, savollardan berishni boshlaymiz. Bemalol. Ko'ramiz ijtimoiy tarmoqlarda siz o'zingizdan hech narsani ayamaydigan inson obrazida sizda ijtimoiy tarmoqlarda. Bu nima bilan bog'liq? Bu o'sha bolalikda o'xshamagan, yeta olmagan narsalaringizga jahl usta qilishmi yoki siz o'zi shunaqa insonmisiz? O'zi nima desa bo'ladi, o'zi bolalikda ham ota-onam harakat qilgan. Yaxshi yedirib, yedirib ichirishga, o'zlari nimadir olmasa ham menga olib berishga. Lekin bilasizmi, bolani baribir ko'ngli undan ham ko'p narsani xohlarkan. Men o'zimga o'zim yetardim. Mana bitta kichkina narsani aytib o'tdim, ota-onam etma deyishadi. Lekin bu yomon narsa emas. Bir marta mashina olganmiz, endi oyim bilan adam mashina olishgan. Adam o'sha mashina olganlar. Markasini ayta olasizmi? Nima mashinaligini? U pay Matiz olganlar. Matiz, Matiz avtomobil olganlar. Keyin akamga berishardi. Akam o'zi mendan 1 yosh katta. 92-yildan 93-yildan 1 yosh katta. Akamga berishardi, menga berishmasdi mashina haydashga, haydashga. Men xafa bo'lardim-da, bir marta haydaganimda ham bir marta berishgan, tezroq haydaganman. O'shandan keyin yo'q, senga bermaymiz, sen hayda olmaysan deyishgan. O'shanda yig'lab aytganman, O'zbekistondagi eng zo'r mashinalarni olaman men, ko'rasizlarganman. O'shandan keyin ota-onam olgan mashina haydamaganman. Birinchi olgan mashinam Captiva bo'lgan. Eng zo'ri men bu yoqda ota-onam meni yomon ko'rdi. Ota-onam meni, daraja ikkita singlim bor. Ulardan ham kuchli, meni yaxshi ko'rishadi, gap unda emas. Endi men yoshligimdan qanaqadir xarakterim sal farqi yo'qroq bo'lganda, anaqa nima desa bo'ladi. Erkin. Erkin bo'lganda, men o'zimni xohlaganimni qilganman. Daraja bor urib qo'ysam ham o'sha mashinani chiqsa yo, ertaga yangini olamiz degan xayollar bo'lgan menda. Bo'lmasa unaqa imkoniyatimiz bo'lmagan, o'zi ota-onam zo'rg'a yig'ib olgan. Menda shunaqa ishonch bo'ladiki, men ota-onamga bundan zo'rini olib beraman degan ishonch bo'lardi menda. O'shaning uchun ham ota-onam mendan nimadirlarni ayardi. Jalol, yo'q,
مسئولیت اونها کوچلی ماست دیگه حالت دم من نسل آیا شدین یاش بالا و گامز دی بابر ایند اتانم اوش نمیشنم خاطر چنم من نمیاد گند حال اوزم میخند خلیاب نمادرگ آسم مادر آسم اوش اینجا بابر اختیار بولیل اونها خلیل قدم اوزم میخند خسته بابر اولیر که اوش اینجا اتانم اوش پت ایتکن گپ لرن من گاز من چنم نمیاد گند اوزم میخند اوزید نمادرگ ایرش کنیز دنگی سال مسئولیتی را بولر کنسس این جلالدین مشرف اوزدن بریوش که تکیسی بگن بو انسان سیز چون اوزن فوتبال کاری یه رسنده قربان قیگن و قصد در جخده سیز اوشه بارا لگیز دیگه ارکتای بولوشیزگه سببا موشه اکیزگه دایم سوینگنیز 100 فایز بو نرسه نمیدگن هر دایم ایتکن من آتانم رسیه که ایتکن پیتو ده بز بوم میده خالرده و یا ده مال لگه اوت دیرش گری سو بیرش گری او همه ایش اکم کلرده بیز کمینتاریه بیز نیچو نمیدگن منگ ایترده من یه تردم اکم بیو من کتم ستیدونگه دو خاچ بیتردم بوم بلند دادم نه اکم بارسن که تور من قبیرم هم مثل من اوتلن اوت دیم خطن تیرست آد دیم انک اوت بار جایل دم زکشتن تیرسیز کری زکش نمالگه نو بلست من آقر سول بولده شون... یاوای اوت لسی بیاته دیو اوش انک جایل بلچقه چوب تیرشیز کری اون ارسن بلچقه لگه چوب اونو تگه ده شیشه لبار آیاقیز کسی وارش ممکن اکم اوش انک جایل دن اوت لتیررده من چون من حیات تو چشم استم من خواهش بیتردم میدیگن من برنچه ده ایلاله دن خور کردم یاد ایلاله بولرده اکم اوشه همه قینچلی لن اکم خلردم من چون خلردم من که بارد فوتبال موینه بیرردم یه بزن آیلم زشون خواهد سیتواتی سلا بگن که ویدو اتردین آدم کریه پیت دیم اکم من ادب فوتبال تو گرچش کرد من خیلی قرار خیلی اندم میدیگن ده اوشه آیلده اتردین آدم کریه بگن ادم اکم موزه نصفت های نگه من پاکت بیردو اکم اید که یا من توگه تمه سنگ ایشان همه سن شون اقا تالنتین بار سنگ زور بولسن من سنگ ایشان رو تشکیم من خره لیکن دیگه ایشان نیکن اکم توگه تکن من یعنی هم فوتبول گه بگیم کچلی را بولشم گه بگیم سبب لدن بر دایم یوروپا حق ده فکر بلدرگن یوروپای کت مخصولیگن بلدرگن جلال ده مشریف سعودی عربستان دوزن که نخص خود ده جده هم یخص سعودی عرب نمیه دیگنده من آلدن نید کم من یوروپا گه بلمی من آدم من خیال باش که چه ده نمیه دیگنده یه یوروپا ده اوین آل من بیه ملال دیسیز بلمی من اویل شده یا یوروپا ده اوینش قیین یوک بزه گه یوروپا گه باروالش قیین نمیه گه این اوزبیمز ده اوزبیمز بو خیرده پند بیرش میکن اوزبیلگمز شو جهان چیمپیانت اوینه مگنه مز اوزبیل کم یوروپا ده اوینه گنه فوتبالیستلار اوش طرف لر سال پند بیارد لیکن من شخصا اوزم نه که چک بیت آلیم من اوش اوینه گم بود سمش یوروپان کمان نلر یا که زبور نیده قنه قدر کشی تیر مجمع آلگ قرش یا که یوروپان اوش زور اوینه گم درجه اگه فوتبول چلر که آسیاد اوینه گم فوتبول چلر قرش اوینه گم پایتم اوزم بلمه اولادن کم جاییم یا نبارد من کور ستش که حرکت قیم من کور بقویله بزرین بار یخ شد بالیست درجه اوش خط در خیویله گپره بود کم و بیکاردن بیکارم است میدیگم من اوزم ایشانه من آدم نویلیده کاتت گپرش کرد کاتت گپرش کریم از آدم موزی خنقلگی نبلده موزی خنقلگی نبلش گپرش بی کاتت گپرش مست نبویلیم اما اوز امکانات لرگه تغور بخواه بیرش توب به طور اوشن هر ساله ده من ایچ خچان نمیه دیگه کورو بیرون مز کم لونه بیرد بی اروپا ده مثلا نه مثلا یوروپا مشو فوتبول چلار نکوره من ده اوزم سالشتره مشو بلن من ایتا من ده ممنون قیمیدم و ممنون قیمیدم سپکر اویت پیتا ده وزم اول کورگانم شدن که باحال بود رمانده. اشان چه من اولی من که وزم بی فوتبال چلاری فقط اش که بار والش خیلی فقط. نه من دوست خیلی خرد. بار والش کیم؟ من اول اشیم باید چه اش بزد رکل عمل دیم زمان یا که اش پتی یاش پایته ده سوره گم پایته ده کوی وارش نرسالر بولادی بزد بزن کلوب لکات را پل سوره سکری سوریده ده و سوره سکری نه سوریده سوریده حقیقتا شون اخه شان چون ما اولی مگه اش یاش پایت ده کم راگه صورت هم خویوارش کری بو نرس ایرتگه ملی ترم جامعه که کتا فاید آب کل ادو فوتبال چون یاگه بار اصده ده یعنی خب سیزگه اینن خنقه تکلیف بگم اش یاش دیگه چاقدن کل دیم بسید پختکار دیگه دورش آقا احمدتن باگم رستیه کل بودم اش 22 یاش دم اش پختکار بلن بارگم مز ترکیه ده باگم یغن اش احمد بلن اوینه گم مز اش پایت ده اش احمد کلوب که خرش اوینه گم مز دنگه نمالر سوره گن o'shanda payt paxtakor rukosi samilakar edi bobani samilak trener bo'lishni boshlagandi o'sha payt menejer bo'larmidilar trener emas menejer bo'lardilar samilak aka o'sha paytda mani nima qilib kuzatib so'rashgan o'sha paytda
O'ylaganim, o'ylashim bo'lsa 22 yoshimda ketganimda o'sha federatsiyaga zo'r bo'lardi men uchun. O'sha 2 3 yil 3 4 yil o'ynab, undan keyin Dashiyani ham o'tib ketsam bo'lardi o'sha chetroqlarga, ya'ni. Qaysidir jihatdachi, baribir istaymizmi yo'qmi? So'nggi paytlarda siz haqingizda Turkiya klubiga o'tishingiz borasidagi fikrlar ko'p yangrayapti. Bu aslida qanchalik haqiqatga yaqin? Bu tema bo'yicha men menejerimga chiqishgan o'sha Turkiyadan. Chiqib turib, meni so'rab, meni qiziqishgan. Men meni menejerim o'sha qanaqa transfer narxi, qanaqa futbolchi xohlaydi, o'shalarni gaplashib haligacha nimada deyiladi? Protsessda. Protsessda o'shanaqa gaplashyapti men menejerim bilan. Mana endi kelma ochiq savol beraman. Bu baribir xohlaymizmi dangal loyihasi-yu. Paxtakordan ketganingizdan so'ng bir buncha fursat o'tib, adashmasam terma jamoada ishtirok etish uchun qaytdingiz orqaga va Paxtakor stadioniga kelganda doim sizni turadigan suratingiz yo'q bo'lib qoldi stadionda. Qanaqa kayfiyat bo'ldi bu? Zo'r narsa, yaxshi savol bo'ldi. Men bordim. Men borsam menga men o'zim qaramadim, bolla yetib qoldi. Jalol bitta ham rasmiy qolmabdi. Paxtakor nimasida deyishdi. Keyin o'zim ataylab hamma joyda turgan rasmlarimni hamma joyini qarab chiqdim. Yo'q haqiqatda. Keyin konkret o'shda Paxtakor xodimlari yo'q edi. Ishlaydigan oldindan ishlaydigan xodimlar bular. Men ketdim-da o'sha yerda. Nima dedim haqiqiy sher rasmini olib tashla deyladimi? To'ri bordim. Nima haqiqiy sher rasmi? Ey dedim, men bu yoqqa kammi, ko'pmi degan foydam tekkan bu yoqqa dedim. Bu Paxtakor men uyim deganman deganman. Kim kecha hali futbol o'ynashni boshlagan bolalarning rasmini qo'yib, nima men akademiyadan chiqqan bolaman deganman. Haqiqiy Paxtakorchi. Haqiqiy Paxtakorchi. Meni deganman rasmimni olib qo'yishga silamas, sizlardan boshqani ham haqqi yo'q deganman. Nima deganman yoshligimdan shu klubda katta bo'lganman. Ozmi kammi yordamim tegin chempion bo'lganman o'sha liga chempionlarida Paxtakor qanchalik oldiga olib borganmiz deyman masalan komanda bilan. Nima yopib tashladinglar deganman. Keyin yangi ruko nima farqi bor deganman. Yangi ruko ertangdan deganman bu yoqqa deganman. Menga qarshi o'ynagan bolalar o'sha yoki yana kuchli futbolchilar kelib qolsa deganman. O'sha payt bizaga qarshi o'ynagan. O'sha paytda Masharipov o'ynagani bizani eslab qo'ysa bitta ham rasmimiz yo'q deganman. Nima bo'ladi? Meni ular taniydi deganman. Hozir kecha chiqqan bolalarni ular tanimaydi deganman. Nima rasmimni olib tashladi deganman, gapirganman, ketganman, ishni demaganman. Ertasiga ham oldimga o'sha xodimlar chiqib turib aytgan. Jaloqali 3 ta joyga rasmingni qo'ydik, mana deb o'zim ham ko'rsatishga. Men aytganman, bu yo deganman, Paxtakor meni komandam deganman. Hech kim olmasin meni rasmimni deganman. Nima deganda men ertaga indin ham qaytib kelsam O'zbekistonga birinchi bo'lib Paxtakorga qaytaman deganman. Unaqa qilmalaring, men ko'nglim ortmalaring, ertangi ko'nglim og'rib qolsa qaytganimdagi faktor qaytmasligim mumkin. O'shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Meni ham o'zimga yarasha prinsiplarim bor. Lekin sizlar unaqa shuncha yil mehnat qilgan bolani, yoshligidan Paxtakorda katta bo'lgan bolani unaqa qilishlaring noto'g'ri deb gapirganman. Yo'q, cho'tka hammasi deb rasmimni yana qo'yib qo'yishgan. Keling, milliy terma jamoa haqidagi savollarni ham beramiz, chunki juda ham ko'p inson aynan shu mavzudagi savollarni katta qiziqish bilan kutib turibdi hozir. Juda ko'pchilik bizni baribir Saudiya Arabistonida mehmondagi mag'lubiyatimiz sababli jahon chempionatidan qolib ketdik deb o'ylaydi. Lekin shaxsan meni va bizni o'sha sportsuz komandasida bitta versiya bor. Shu bu safar so'nggi bosqichga chiqa olmaganimiz. Yodingizda bo'lsa Toshkentdagi o'yinda siz zaxiraga olinguningizga qadar biz yutib turgandik. Saudiya bilan Toshkentda. Ham pozitsion jihatdan yutib, ham pressing faolroq edik, ham hujumlarimiz keskinroq bo'lyapti. Aynan sizni zaxiraga olib, Abramov o'yin tempini qaysi jihatda tushirib yuborganda ham bo'ldi va plus yana xorij nashrlarida ham o'sha futbolchilardan ham eshitdik. Aynan sizga o'zi ikkita Saudiya Arabistoni futbolchisi biriktirilgan edi o'sha o'yinda. Sizni personal qo'riqlash uchun. Nima deb o'ylaysiz, o'sha sizni zaxiraga olinishingiz qanchalik ta'sir qildi vaziyatga? Endi nima deydi, bu yoqda men 100% aytolmayman. O'sha men chiqib ketganimdan keyin, masalan, o'sha yutqizib qo'ydi dedi. Yo, nimadir ta'sir bo'ldimi demoqchiman. Men bilaman, shu o'sha meni qanotimda milliy terma jamoada o'ynagan bolalar, Saudiyaning bolalari meni juda ham yaxshi taniydi. Ularga juda ham ko'p qarshi o'ynaganman. Bu bolalar meni qanaqa nimaga egaligimni juda yaxshi biladi bolalar. Bu bolalar bilan uja hozir ham Saudiyada meni gapirishadi, masalan, yaxshi bolalar, ular ham yaxshi futbolchilar, meni aytishadi-da, bilaman, eshitaman har doim. O'sha paytda o'zim ham men almashtirilishimga qarshi bo'lganman. Nimaga deganida, o'sha momentda meni o'rnimga haqiqiy chap kray polzashni tushganida men indamasdim. Meni o'rnimga Odil Hamrobekov tushganda Ikrom Aliboyevni chap kray polzashtiga qo'ygan Abramov. Men o'shanga jahlim chiqqanda,
birinchi navbatda. Mayli, meni o'rnimga chap kira pozitsiyani tushirgan, meni pozitsiyamda o'ynaydigan. Lekin o'rtani o'yinchisini olib turib chap kiraga nima qo'yadi deganman-da o'shanda jahlim chiqqan. Yutib turilgan o'yin. Ya'ni yutib turganmiz 2-1, yaxshi pressing qilib turganmiz, kopta bilan nazoratimizda bo'lgan, juda ham yaxshi o'yin bo'lib turgan, juda ham katta daraja uruvindagi o'yin bo'lib turganda o'sha momentda. Keyin o'shanaqa bo'lib ketgan ki, nima deyman, o'sha men aytmoqchi emasman, Abramov aybdor, o'zi Abramovni shuncha odam ayblayverib, o'zi bitta tarafga chiqildi-da, to'g'ri, men Abramovni hech qachon tanqid qilmayman. Nima deganda, baribir ham bitta narsani tushuninglar-da. Abramov trener to'g'ri nimalardadir xato qilgan bo'lishi mumkin, bari maydonda futbolchilar o'ynaydi. O'shani esdan chiqarish kerak emas. Ham yutqizilsa trener aybdor bo'lsa, yutqizilsa biznach polni har doim biz jonim chiqmaganmiz, faqat trener aybdor bo'lgan ekan-da. To'g'rimi? Futbolchilar ayb. Nima? Futbolchilarda ayb o'zi, kattaroq protsent ayb futbolchilarda bo'lishi kerak. Chunki ijroni ular qilishadi. Ha, ijroni ular qiladi. Masalan, bizda bo'lishi kerak kattaroq ayb. Masalan, qachongacha bu trenerni olib tashab, bu trenerni qo'yamiz, bu trenerni olib tashab, bu trenerni qo'yamiz. Qachongacha trener. Uji bo'ldi, futbolchilar o'zi ham o'zidan men yo'q, bundan kuchliroq bo'lishim kerak. Yaxshiroq o'ynashim kerak degan narsani ular tushunib yetish kerak uji deb o'ylayman men. Uji trenerlar aybdor ko'rib bitta joyga keldi, Abramovni ham men to'g'ri bilaman, daj o'sha Saudiyada bo'lib o'tgan o'yinda ham Abramov 2-3 kun oldin yuragini mazasi bo'lmay, qanaqadir tabletka ichib yurdi odamda. Daj 1-2 marta borib aytdim, "Ey, uspokoysa qil, xotirama, xudo xolisi normalni bo'ladi, siqilma." O'yindan keyin ham aeroportda gaplashganimda, "Hoz senga katta bosim bor, siqilma, ertangni yaxshi bo'lib ketadi. O'zing samigan yuragingga yaqin olmagan ertangni nimadir bo'lib qon, baribir birinchi navbatda oilangga kerakasan" deb Abramov o'ziga aytganman. O'sha narsa fikrlarimni nima deganda, men biz xalq qarshi bo'lib turgan paytida kimgadir men qarshi bo'la olmayman, meni xarakterim unaqa emas. Nimaga deganda, o'sha odamni sal pilusroq tarafini qidirib, o'sha odamga sal dalda bo'lgim keladi. Men xarakterim shunaqa chunki. Nimaga deganda, hamma bosib turgan chiqib paytda men ham chiqib u odam boshidan bosishim bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Men o'sha Abramov ketgan aeroportda ham siqilma, xudo xolasi normalni bo'ladi, sami oilangga kerakasan. O'zingning sog'ligingni o'ylagin deganman. Men ertangdan o'sha daji meni haqiqat ertangni qattiq intervyu bersam bir og'iz bu narsani aytib o'taman deb aytganman. Hamma Abramovda emas, sanda emas hamma ayb deb aytib o'taman deganman. Men o'sha haqiqat bugun ekan, aytib o'taman o'sha narsani, hamma ayb baribir Abramovda deb o'ylamayman. Mana bizda sportsuz yana bir loyihasi bor, Dangal singari ancha mashhur va muxlislariga ega gapirma loyihasida Lutfulla To'rayev mehmon bo'ldi va bitta frazani aytdi. Endi nimadir yetishmadi emas. Saudiya Arabistoni bizdan kuchlilik qildi shu. Ochiqchasi o'shanda boshqa taktika qo'yganda ham yutqizardi. O'sha kuni agar Abramov qanaqa taktika qo'yganida ham baribir biz o'sha kuni Saudiyaga kuchimiz yetmasdi, Saudiya bizdan kuchli edi. Siz bu fikrga qo'shilasizmi? Yo'q, men qo'shilmayman bu fikrga. Nimaga deganda, agar bizda Krimets bo'lganida, Anzur aka bo'lganida, Ismoilov, Iskandarov bo'lganida, Sayfiyev bo'lganida, yana kimni qolib ketdi? 4-ta 5-ta mana shu yaxshi bolalarimiz qolib ketdi, travma bilan, bir xillar qanaqadir nimalar bilan qolib ketdi deb men o'ylaganimda, agar men o'zimga yoqqan, endi menga yoqqan tarkibni to'g'ri Abram qo'ymasligi mumkin. Lekin men o'zim xohlagan bolalar bo'lganida, hali o'yna oladigan bolalar bo'lganida men o'ylayman biz zo'r o'yin bo'lardi deb o'ylayman, unaqa yutqizardi deb o'ylamayman. Nimaga deganda, men Saudiyaning bolalarini ham bilaman, o'zimizni bolalarini ham bilaman. Solishtiraman har doim. O'shaning agar men shu aytgan bolalarim bo'lgan, ya'ni meni esimdan chiqib qoldi, yana bitta ikkita bolalar bor edi. Mushu bolalar ismlari hozir ismlarini esimda yo'q hozir. Agar o'sha bolalar bo'lganida, mushu yutqizmasdi deb o'ylayman men. Terma jamoa haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Mana Odil Ahmedov yaqinda Offside proyektida mehmon bo'ldi va shunda bir jumlani chiroyli aytib o'tdi-da. Terma jamoa futbolchilari vaziyatni o'zini qo'liga olishga qo'rqadi. Bizda faqat Jalol o'ziga olib o'ynashi mumkin. U bosimdan qo'rqmaydi. Faqat u xohlaganini qilishi mumkin, lekin boshqa birorta futbolchida shunaqa xislat yo'q deb aytib o'tdi sobiq terma jamoamiz Sardor Odil Ahmedov. Xo'p, savol. Hech narsadan qo'rqmaslik maydonda nima degani? O'ziga bo'lgan ishonch. Deb o'ylayman. Aha, nimaga u boshqa futbolchilarimizda yo'q? Haqiqatan ham yo'q, chunki ikkitadan oshiq to'pga teginmaydigan futbolchilar bor o'yinda mas'uliyatdan qo'rqib. Ikkitadan oshiq. Endi sizlar aytgandek bo'lishi ham mumkin, lekin baribir bitta kasb egalarimiz ular bilan ularni men hozir gapirib tanqid qilishim bir tarafdan noto'g'ri, lekin bu fakt bor narsa. Men o'zim bu narsani bilaman. Men o'ylaymanki, har doim aytaman, bolalarni o'ziga ham gapiraman,
korkmayla. Mesela bize de ben oyun, oyun neyken azı, ben tema bu mu diyen, nerede vardı bize de. Ben azı o yutkızıp koyuysa, ya ki ne madır bu kası. Hemen halk internette beni yapardı, komentariyle de, beni yamalıydı diyen fikir vardı. Ucu sen o şey komentariye ucu oyununu aldın, erişi buldun eğer sen ucuna fikirle gelin bu sen. Gülayık sen ucu. Ucu sen uzayını şu nerede abdildim beni yapardı diyen, ucu sen ucu yaparlasan 100% bu nerede. Kaç ihtiyat bu senin? Kaç? Ucu çocuğu bilen, korku bilen çıktın mı, sen de ucu hata bulur. 100% bu nerede etalimi. Korkup çıktığımı, çöçüp çıktığımı, sen de kimdir gapıradı az bir tek hata okusam dedim. Sen bu neresi oyununla girişesin. 100% bilişin gereği bunları. Çıktığımı zor boyun korkmayın işte neresine. Beni gapıradı, ben oyununla az hemen maktidir çıkış gereği meydanı. Ben yamalıydı ya ki ben ağzımın akıllımın akıllıpmaz. Ben de şuna kadar fikir var. Bugün oynayayım ben, kimge kimliğim mi? Mani bitti kemiği internet mesela üstte adam mahkeme bitti adam bari yok bu mi dedi yani böyle diyor. O şu adamın bugün bana mahkeme dedi çıkama. Mahkeme dedi oyunla bari yakışı dedi böyle dedi işini kötü hemen o şu adam. Şimdi ben o adam kemiği internetini kıdır batıramayayım mı? Özde de o şu adamın içi de ötüşünü, içi de ötüde bari diyeyim ben böyle. Ben o şu adamın içi de ötüken peytim ben o adamın YouTube'a gelin böyle mi? Üç adamın içi de ötüde diyor. Böyle hakikaten mi böyle zor oynadı dediyse. Ben ucunu yutken böyle mi o adamın? Çünkü ben de fakat şuna fikir ki meydana çıktığımı korkuş gereğmez. Korktuğumu hata kılasın. Hata bugünün ki sen halkı yapıradı. Halk ne demek yapıradı? Açınıp yapıradı. Yutsun, kaçan geç yutkızadıp yapıradı. Başka nerede uçunmaz. Ula fakat siz yutup durursayız. Hemen yapıyorum. Doğru bittik siz yapıraydıken böyle de beraber tanıttık duradı. Lekin ben öyleyim ki siz yutup durursayız siz yapırış mıydı bu oyunu? Yok ki siz zor oynasayız. Daha bir kalp oyunla böyle de yutkızamız. Lekin yakışı oynayımız. Niçin yapırmayın? Mesela ben toşuna böyle mi bu zor oynadı diyişedi. Bugün Yıldar zor oynadı diyişedi. Mesela yutkısıyam. Doğru mu? Ya ki bugün kim? Sayfiyev zor oynadı yutkısıyam bu. Ya ki ortada oynadı. Hamrabek ya Şükürüf ya Ganiyev zor oynadı diyişedi. Doğru. İki tuşta adam mı yapacak? Zinacisi yutkısıyam kimdir bari zor oynadı. Yine ki sen zor oynadı de betadı. Doğru mu? Çünkü zor oynadı şikere yutkısıyam dast oyun bol şikere de böyleyim. Mayli, mana qo'rquvni-ku tushundik. To'g'risi, ancha yillardan beri o'zbek futbol kuzatayotgan inson sifatida aytishim mumkin, masalan, Kapadze, mana Mirjalol aka Qosimov davridagi futbol. Futbolchilar hammasi baquvvat, jismonan, ruhan mustahkam futbolchi. Keyin mana o'sha Jeparov, Kapadzelarning davri keldi. Bu bir avlod keldi, Nesterov, pokoleniya deydi-ku, futbol tilida. Va mana bu pokoleniyani ham davri o'tdi, mana endi sizning davringizga kelganda ana shunaqa tug'ma jangchilar qolmadi terma jamoada. Odil aka Ahmedov bor edi. Odil aka ham mana endi butsalarini mix kelgandan keyin to'g'risi hozir xuddi sizga o'xshab jangovar ruhda xabir o'yinga tayyorlanadigan mixdan oling butsani chaqirishadi hali. Nega shu darajaga boradi deb o'ylaysizmi terma jamoa? Endi Odil akaning o'rni boshqachada. O'shaning uchun. Odil akada chiqish qiyin-da, o'rtada uning pozitsiyasida o'ynaydi, unaq futbolchi chiqish qiyin-da. Odil aka hali ko'p eslashadi. Xuddi o'sha Jalol akani eslaganda xuddi o'sha Jeparov, xuddi o'sha Kapadzelani, xuddi o'sha nima deydi? Bikmayevlar var zor futbolchilar değil mi? Mesela köp Salihler, köp futbolchilar var var bu şunlar. İsliğimizi kalı geçem. Kaysdır hücumçumuz, gol ramaz, kaysdır pozaştığımız şuna kadar pas bir ramazı Jeparov zor birer deyişedi. Ya ki Salih bugün urardı deyişedi. Qosimov bugün iş taraftan şöyle urardı deyişedi. Adıl ekede ortada kimdir sel yürüp koysa adıl, adıl da kadar deyişedi. Ya mesela şuna kadar nesalar bulaydı. Barber adıl ekene hali köp isteşedi. Ne diyeyim de adıl ekede ben oynayan futbolçularım içi de adıl eke duhke shunaqa duhga sazovor bo'lgan futbolchini hali ko'rmadim. Menga degan bunaqa shunaqa kuchli bola hayotda juda ham odobli, kamtar, lekin maydonda u boshqa odam. Boshqa odam. Ikki xil odam bo'ladi deyshadi, masalan. O'sha ikki xil odam Odil aka bitta odam o'zi, lekin maydonda boshqa odam, hayotda boshqa odam. Hayotda gapirmaydi. Uncha gapirsa ham kam gapiradi, lekin maydonda umuman boshqa, sherga aylanadigan odamlardan biri. Azonni o'tkazib olamiz. Keling futbolga qaytamiz. Mana qo'rqmaslik haqida tushuncha berdingiz, fikringizni aytdingiz. Xo'p, savol. Yana bitta Jaloliddin Masharipov bo'lishi uchun u futbolchi nimalardan o'tib shu narsaga kelishi kerak?
birinchi navbatda duh bo'lish kerak edi. U nima o'zi shu duh, nima duh beradi, nima duhsiz qilib qo'yadi futbolchi? Keyin shunaqa savol qo'yaman. Buni bor, qanaqadir tushuntirishi o'zi ham qiyin, o'zi ham osonda, qanaqadir o'zi. Ham qiyin ham oson. Ham qiyin ham oson. Men o'ylaymanki shunaqa endi men shunaqa narsaga ega bo'lganim sababi men o'ylayman shu qiyinchiliklar. Shu oilam yaxshi yashashini harakat qilganim deb o'ylayman. I xalqni gapiradigan gapini eshitib men o'sha narsani ularga noto'g'riligini isbotlagim kelgan har doim. Menga meni kimdir bo'lmaydi desa, men yaxshiligimni isbotlagim kelgan. O'sha narsani qaytmaganman, o'zimnikini oxirigacha o'zingnikida tur deyshadi-ku. O'zimnikida oxirigacha turishim to'g'ri deb bilaman. Nima deganda oxirigacha turganimda har doim erishganman, deyman o'zimnikiga. Har qo'rquv bo'lish kerak emas-ku odamda qanaqadir. Shu qo'rquv bo'lmasa, qo'rquv bo'lmasa odam ko'p narsaga erishadi. Nima aytadi-ku odamzod ko'z qo'rqoq qo'l botir. Qo'l botir deyshadi, bizda oyoq botir bo'lish kerak-da. Ko'z qo'rqoq bo'lsa ham qo'rqish kerak emas, yurak qo'rqish kerak emas deb o'ylayman-da. Menda shunaqa qanaqadir narsani tushuntirish ham o'ziga o'zida tushungan odamlar bu narsani tushunib oladi. Bu narsaga odis tushuntirib o'tirish shart emas bu narsa. Keling, bundoq qilamiz. Buni osonroq tushuntirish uchun mana kamera sizga ishlayapti bu kamera. Xo'p, shu yerda hozir yosh futbolchilar sizni kuzatib turibdi. Ular sizga o'xshab hech narsadan qo'rqmoqchi emas maydonda. Uchta maslahat bering. Qisqaroq va ularga tushunarliroq. Yoshroq futbolchilarga uchta maslahat. Nima qilsin, nima qilmasin? O'sha viloyatdagi futbolchilarga beraman. Nimaga deganda Toshkentda yosh bolalarni futbolga qanaqa borishini bilaman-da, ota-onasi mashinada boradi. To'g'rimi? To'g'ri. O'sha trenirovkalarga ota-onasi mashinada. Bizning paytimizda men masalan bir yarim soatmidi stadionga borib keladigan trenirovkamga yarim soat o'sha aytganimda yomon joylardan borib kelardim. Zekash dedimmi? O'sha yomon balchiq suvlar bor joydan borib, qorong'ida qaytishingizda bor, u joylarda tikanlar o'sib yotadi-da, ilonlar o'tadi u yoqdan, qanaqa qurbaqalar dovush chiqa, qo'rquv bilan shunaqa qo'rqardimki, o'sha yerdan o'tishga shunaqa orqamga qaramasdan yugurardim. Lekin har kun turnirovkaga borib kelardim. O'sha joydan lekin har kun o'tardim. Har safar ko'rdingizmi qanaqa qo'rqib o'sha narsaga qo'rqasiz? Lekin to'xtash kerak emas. Mana sizga. Birinchisi, ikkinchisi. İkincisi, qiyinchilik bo'ladi. Qiyinchilikni oxirida bor, shunaqa yaxshilik yotadi. O'sha qiyinchilik oxirigacha chizish kerak. Endi sabr, sabr tagi oltin deyshadi. Uchinchisi. Uchinchisi chiqib mana shunaqa intervyu berib o'tirishingiz. Hamma narsadan o'tgandan keyin mana shunaqa intervyu berib o'tirasiz. Sharti shu ekan uchinchisi. Demak, o'zi ikkitasidan o'tgandan keyin o'zi intervyuni ham navbat kelib qoladi. Navbat keladi. O'zi hamma narsani o'zingizni hayotingizga to'g'irlab, bo'lgan narsani aytasiz, kimdirlar ertaklardan olib aytadi-yu, men bo'lgan narsalarni kelib aytaman o'zimni hayotimda. Yo, hozir intervyuga edi, mana intervyu bo'ldi dedim. Yaxshi. Xo'p, bugungi kundagi o'zbek futboli haqida gap ketar ekan, keling yana terma jamoa mavzusiga qaytamiz. Mana omadsizlik boshlandi terma jamoamiz, masalan, murabbiylik ketma-ket o'zgarib ketdi. Kuper davri boshlanmasdan tugadi. Abramov minus o'sha Dechi Durachko bilan boshlasa ham qop ketdi. Mana endi Katanis davri keldi. Qanaqadir tusa terma jamoamiz avlodlar almashinuvi bo'ldi. Bugungi yetishib kelayotgan avlod avvalgilariga nisbatan tobora kuchsizlashib boryapti. Kapadze Jeparov avlodi, Mirjalol Qosimov avlodidan qanchalik kuchsiz bo'lgan bo'lsa, mana sizlardan keyin kelayotgan avlodda ham Superligani o'rtacha futbolchilardan maksimum Superliga darajasidagi futbolchilardan iboratdek tuyulib qolyapti hozir ayni damda. Men savolni konkret qo'yaman. O'zbek futboli tobora jar yoqasiga yaqinlashyapti, nima deb o'ylaysiz? Xarjab qildi. Men shu narsani bori, men o'zim fikrim bo'yicha, men mana shu Odil aka bilan, Kapadze bilan, Nesterov bilan mana shu oldingi Pakalina bilan o'ynaganim menga plus bo'lgan deb o'ylayman. U bolalarning darajasini ko'rganman, deyman. Hozirgi Pakalinadagi bolalar hammasi ular bilan o'ynamagan-da. Hech qaysisi o'ynamagan. O'ynamagan. Ular uning darajasini bilmaydi. Hozir aytsangiz, masalan, kimdir xafa bo'lishi mumkin hozirgi bolalar. Men xafa bo'lmayman. Unga ularning xafa bo'lishi meni qiziqtirmaydi birinchidan. To'g'ris. U bolalarning xafa bo'lishi. Nima deganda, men faqat to'g'ri gapni gapiradigan odamman. U bolalarning darajasi kuchli bo'lgan hozirgilarda. U fakt narsa. Men ularni ko'rganman-da, chunki uto ko'rganimda yoshi endi bir darajaga kelib qolganida ko'rganman. U tasarruf qilgan 27-28 yoshda vabshe agon bo'lgan u bolalar ham. Yaxshi, kuchli bo'lgan haqiqatan hamda. Davrning eng zo'r futbolchisi. Ha, davrning haqiqatan zo'r futbolchisi deb ayta olasiz ularni. Hozirgilar bilan endi yer bilan osmonchalik farqi bor endi. Kimga yoqsa yoqmasa yo'q. Bilasizmi? Men nimada aynan aytib o'taman. O'sha davrdagi futbolchilarni hozir ham hatto ba'zilarining Instagrami yo'q. Hozir ham ijtimoiy tarmoqda o'tirmaydi. Lekin hamma taniydi. Lekin hamma taniydi. Hozirgilar Instagram bor, hech kim tanimaydi. To'g'ri.
gap unda ham emas. Masalan, Temur aka Kapadze, Server Jeparov, Odil Ahmedovlar bilan biz intervyu qildik-ku. Hozir ham sport formasi hozirgi yaxshi. Uncha-muncha futbolchilikdan yaxshi. To'g'ri. Yo'q, men nima demoqchiman? Bizni futbol qayerga qarab ketyapti? Jarga qarabmi? Bu kechib bo'lsa. Yo'q, конечно, bizda hozir katta sifat. Nima deganda, men arablarni ko'rmayman-da. O'sishini. Shunaqa hayron bo'lmayman. Mana ya, как раз mana shu narsani aytib o'tay, esimga tushib qoldi-da hozir. Esingizda bo'lsa, paxtakor yaqinda oilalari chiqib ketib qoldi-yu. Aha. Shoshuv bo'lib ketdi. Shuncha olar ekan deb. O'tirib kuldim-da bari. Nimaga? Yaqinda arablarni bor-ku, mana shu endi komandamdagi bolalar bilan gaplashaman-u. Komandamdagi bolalar bilan gaplashib, har bitta o'yiniga milliy terma jamoada ular mukofot pulini oladi-da. Eng katta pul qancha chiqdi? O'sha paytda paxtakor nimasida kim kreditsniki edi, necha pul edi kredits oyligi? 1.5 yilligi. 150 ming dollarmi? Shunaqa. 1.5 million dollar. O'zbekistonda hayotda bo'lmagan unaqa narsani gapirmanglar. Masalan, 1.5 million dollar degan narsa bizda bo'lmagan O'zbekistonda. 1.5 million 150 ming dollar bo'lsa kerak. 150 ming dollar bo'lgan. Dollar o'z million bo'lmagan O'zbekistonda. Bo'lgan Erenderda yo'qda bo'lgan. Ha. Lekin o'zbek futbolchilarida unaqa narsa bo'lmagan, million degan narsa bo'lmagan. O'sha 150 ming bo'lgan, to'g'rimi? 150 ming bo'lishi kerak. Kremestami kimlar chiqdi o'sha momentda? Arablar o'sha milliy terma jamoasida har bitta o'ynagan o'yiniga yutug'iga shunaqa oladi. 150 ming dollar. Men aytdim-da. Bizdan xalq aytdi, shunaqa katta pul olar ekan futbolchilar deyapti-da. Yo, bo'lmagan narsa-da. Bular zinchit borib-borib arab mana shu arablarga borib ko'rish kerak edi bular. Bularni bitta o'yin mukofot shunaqa bo'lganidan keyin siz endi o'yling gadoy qancha? Ularniki uchun milliondan boshlanadi arab. Klub emas, terma jamoa haqida gap ketyapti. Terma jamoada klubni men sizga aytib o'tirmay. Bitta o'yiniga terma jamoada shunaqa o'tdi. Masalan, 150 ming o'tdimi? Klubda gadoyni men sizga aytishim shart emas. U bolalar zinchit terma jamoada shunaqa olganidan keyin klubidagi ular qancha olishini federatsiyasi biladi-da. O'shancha ularga to'g'ri moslab berish kerak. Ular qanchaga qoniqishini biladi-da ular. Bitta o'yinga chansmi? Shuning uchun men aytmoqchimanki, O'zbekiston futbolchilari hamma tarafdan orqada. Masalan, 150 ming dollar, 200 ming dollar berib turib o'ylamasin, bu ko'p olar ekan deb. To'g'ri, u bolalar kuchli bolalar. Arab bolalari kuchli bolalar, o'shani shunga loyiq qilyapti. Milliy terma jamoasi o'sha Jahon chempionatiga bir qadam qolib turibdi-da yaqinda masalan. Deyarli hal qildi. Ha, undan ham oldin ham borgan, to'g'ri, Jahon chempionatiga, to'g'ri. Lekin men aytmoqchimanki, 150 ming, 200 ming dollar bilan bizanikilar o'ylash kerak emas-da, katta pul oladi. To'g'ri, pulda ham emas, mehnat qilish kerak, pul o'zi keladi deyishadi, chiqib olib kameraga. To'g'ri, bu gaplar chiroyli gaplar, chiroyli gapni hamma gapira oladi, chiqib oladi kameraga. Chiroyli gap emas, haqiqatni gapirish o'rganish kerak. Chiqarib olishadi, yana qilishadi. Chiroyli gap gapirib, o'sha joyni kesishadi, TikTokga chiqarib olishadi. O'sha odam dunyoda eng aqlli odam-da endi bular nazarida. Orqasidan auf qo'yib olishadi. O'shanaqa-da, unaqa bo'lish kerak emas. Men o'ylaymanki, bizada Saudiyada masalan, vastanavitelni deymizami, trenerski tarafdan deymizami, o'sha mukofotlantirish tarafidan deymizami, organizatsiya deymizami. Shunaqa futbolga e'tibor kuchli, o'shaning uchun ham hozir Osiyoda eng kuchli chempionat Saudiyaning chempionati deyiladi. To'g'ri, finalda ham, yarim finalda ham ko'rdik, unaqa o'yin bo'lmadi keyin. Yo'q, yana har yili Saudiyaning komandalari Liga chempionida pol final, finalda bordi. Bor. Har yili shunaqa-da. Bekordan bekor o'zi hozir Koreya deysizmi, Yaponiya ular o'zi Saudiya bilan o'yinish qo'rqib qo'ygan. Saudiyaga mana keldi-da Yaponiya kelib yutuvordi, Yaponiyani yutib qo'ydi-da masalan Saudiya. Avstraliyaga boryapti-da Saudiya vizda bemalol yutadigan o'yinda necha o'ynab ketdi. O'zi to'g'ri. Bitta ham o'yinchisi yanachi chetda o'ynamaydi. Bitta ham hamma o'yinchisi Saudiya chempionatida o'ynaydi. Bizani kelib aytadi-yu, "Yo, biz chetda o'ynasa kuchayadi." Uni mentaliteti boshqa. Yo, birinchi o'zimizni chempionatni kuchaytiraylik-da. O'zimizdan kuchli chempionat bo'lsa, hamma taraf futbolchilarni qoniqarli darajada mukofotlantirilsa-chi, men ham ketmayman chetga. Men ham o'zimni chempionatimni O'zbekistonni olib chiqib, masalan, Paxtakorimni, Bunyodkor Lokomotivni olib chiqib, Liga chempionati shu o'zbek komandalari bilan yutganim yaxshi menga. Nimaga ketamiz? Hammamiz. Ertangi ota-onamiz, oilamiz yaxshi yashasin deb. Sardor to'g'ri aytdi Rashidov. Hamma futbolchi pulli deb o'ynaydi.
Yolg'on gap, hammasi yolg'on gap. Chiqib olib turadi, masalan, yo'q, men futbol uchun emas, Yevropa. Yolg'on narsa. Yolg'on narsa. Hammasi, men biz futbolistlar ichidamiz, Sardor ham ichida. Nimaga dedi? Nimaga shunaqa dedi? U biladi u ham. Burda chiqib olib aqlli gapni gapirish kerak emas. Men bu chiroyli gapni gapirib, xalqqa yaxshi ko'rinaman deish kerak emas. Xalq tupoy emas. Xalq biladi u tushungan hamma narsani. Ularni aldash kerak emas-da. Shuningcha men aytmoqchimanki, hamma futbolist pul uchun o'ynaydi. Uni bizdan katta futbolistlar ham yetib o'tgan. Etola yetib o'tgan. Hamma futbolist pul uchun o'ynaydi. Nimaga Karlislar Anjiga keldi vaqtida? Pul uchun. Anjini nima? Liga chempion tutish uchun keldi bo'lasizmi? Hammasi pul uchun kelgan u. Shuning uchun bu fakt narsalar. Men aytamanki, o'sha O'zbekiston chempionatini hamma tarafdan kuchaytirish kerak. Mana sal kuchayuvdik, sal qoldi-da, masalan, finalga borib qo'yishimiz kerak Liga chempionat o'sha Paxtakor bilan Shotari Velazdi paytida. To'g'rimi? Sal vinimaniya bo'lganda, hali u arablarning 3dan 1ini qiluvdi Paxtakor. 3dan 1ini qilganda biz borib qo'ydik-da o'sha yetgacha. Endi tasavvur qilinglar, o'shanaqa 4 ta 5 ta komandamiz bo'lib, O'zbekistonning o'zida ham qanaqa derbiylar bo'ladi. Liga chempionatida ham qanaqa qatgacha boradi. O'zbekistonning ham 2 ta komandasi polfinal finalda tursa, milli terma jamoa qanaqa kuchayadi. Bu narsalarni to'g'ri solishtirish kerak-da bizda. Ko'p narsa noto'g'ri-da bizda to'rs. Shuning uchun haqiqat bizda haqiqat emas-da, o'zbekchilik bor-da. Qarang, haqiqatni o'zbekchilik bosib ketadi. Har doim bosib ketadi. Haqiqat bo'lmagan joyda hech narsaga erishilmaydi. Siz hayotingiz davomida uchragan eng nohaqlik qaysi bo'lgan O'zbekistonda? Bu xabar narsa bo'lishi mumkin. Yaqinda ham bo'lib o'tdi. Eng yaxshi o'yinchida. Uzoqqa bormaymiz, undan oldin ham ko'p bo'lgan. Bundan oldin eng oxirgisini aytingchi qani? Ya, eng yaxshi o'yinchida bo'ldi-da. Eng yaxshi o'yinchida. Men eshitganman, endi menga yetishyapti-da. Sanga ovoz berdi bu deyishyapti-da. Hamma menga ovoz berganiga eng yaxshi o'yinchini men olmayapman-da. Eldor Shomurodov oldi-da. Men Al Nasr bilan liga o'sha Chempionlar Ligasidagi ishtirokingizni ko'rdim o'yinlarni. Ya, undan oldin Emiratda 2 ta kubok yutdim. Finalda eng yaxshi o'yinchi. Finalda eng yaxshi o'yinchi, to'g'rimi? Terma jamoani eng ko'p gol urgan. Terma jamoada 2021-yil eng ko'p gol urgan ekanman-da, lekin uni men olmayapman. Bizda o'zbekchilik bor. Xo'p, qarang. Mana shu narsa qanaqa ta'sir qiladi sizga? Ya, o'zi to'g'risin-da, men aytmoqchi edim o'zi-da, to'g'ri. Meni bundanga nominatsiyaga qo'ymanglar. Demoqchiman-da, men nominatsiya kerak emas menga. Nima oldindan sizlarda hal bo'ladigan narsa bor ekan, meni nominatsiyaga qo'ymanglar. Men hech kim bilan konkurensiya qilishmayman. Men o'zimni kimligimni bilaman chunki. Menga sizlarni baholaring kerak emas-da. Masalan, shuncha darajada yutib o'tirar ekanman-da, hamma menga ovoz berar ekan-da, men olmas ekanman. Men o'zimni kimligimni bilaman, menga shu yetadi. Menga sizlar nominatsiyalar kerak emas. Biz boshqa tarafdan nominatsiya olishimiz kerak-da, bularni qo'ladan emas. Yana shuncha qilganingiz, mehnatingizni sizni hurmat qilmayotgan odamlardan to'g'risi ko'p odamdan ko'nglim qolib ketdi. O'zbek futbolidan. Ha, mana shu narsadan keyin ko'p odam men ularga borib aytib o'tirmayman. Men sizlardan ko'nglim qoldi, unaqa qilib bo'ldi. Men o'zim uchun bilib qo'yaman, bo'ldi-da, to'g'risi. O'zim uchun bilib qo'ydim, bo'ldi bu odamlarning kimligini. Masalan, har taraflama poddержут qilishini kimmi? Men u narsani bilaman. Xalq ham bilib o'tiribdi u narsani-da, to'g'risi. Mayli-da, masalan, men aytib o'taman hozir. Men umuman Eldorga masalan hech qanaqa bir nimam yo'q, davat deydim, adovat deydim, unaqa narsam yo'q. Omadini bersin, o'ynasin. Uni orqasidan boshqa yoshlar o'sha yerga borsin. O'sha yerga borsin, lekin yoshlarga meni duximni bersin. O'shani ham aytib o'taman-da, to'g'risi. Lekin bitta narsani aytaman-da, to'g'risi. Bitta odam poddержут qilish kerak emas-da. Bitta odam poddержка qurish kerak emas. Ertaga nima bo'lib qoladi? Masalan, aytishyapti-da, Mourinho nima deb o'ylashi mumkin? Mourinho o'ylashi mumkin, O'zbekistonda faqat bitta futbolist bor deb o'ylashi mumkin-da. Eldor bor faqat, bo'ldi. Ha, o'ylashi mumkin-da, Mourinho o'ylashi mumkin. Значит, faqatgina O'zbekistonda Eldor yo'q. Eldor bor, to'g'ri. Eldor yaxshi futbolist. Naborot boshqa futbolchilarni men emas. Yoshlarga bersin o'sha nominatsiyani ki Mourinho ko'rsin. Nimaga Eldor olmadi-da, nimaga masalan Bozorov oldi desin. Demak, Eldordan kuchliroq futbolchi bor ekan. Unga ham qiziqsin-da, mayli uni Romaga olishmasin, uni Genovaga olishsin-da masalan Bozorov. To'g'rimi? To'g'ri. Men aytmoqchimanki, Eldorni qanaqadir nima Eldor o'zining kuchi bilan nimagadir erishdi, chiqdi-da. Yana boshqasini ham olib chiqsa, undan ko'ra bitta o'yinchi bilan o'ynalmaydi futbol yoki boks emas-ku, to'g'rimi? Birga bir tashlasangiz. To'g'rimi? Shuning uchun aytmoqchimanki,
Başka oyuncularını reklama kılırsın. Bitti oyuncu yapışı olurup. O zaman 2020 yılında en yakışı oyuncunu almadı. Eldor hafa buluşmasın da federasyonun kana kadar otanesine ne veriş attı. Kana kadar nominasyon veriş dedi. Meyli almadığını verirsen. Eldor hafa bu koymasın değil mi mesela? O zaman bana da veriş. 2021 yılında da ben hafa buluyum. Ben otanem hafa bulursun. Hiç kimge farkı yok. Bizden ota-onam, Skype'da ota-onam istedi. Yani ben gittim dedi, çıkıp 3-4 balga kaldı indi. Doğru, bir bal iki bal. Bir bal iki bal. Tim böyle menge bir iliş gereği. Çıkıp durup, Celal ota-onası bir hapı bulmasın. Benim ota-onam çakırıp bir iliş gereğmez mi? Hakikat bu olsa bize de. Çünkü utkayla şuna kılışken idi. Onu aldın, şuna kadar kılıştı. Upayt'ta yetişme geldi. Daha Eldor Maminç'e balga kap gitti Celal'dan. Ben bu sefer iliş attı, bir iki balga kaldı diye iş attı dedi. Ha, bu da böyle. Mayli, menga kerakim yo'q masalan. Haqiqat yo'q demoqchiman bu narsada. Bizada. Xo'p, mayli, mavzu ochildi, dangal. Terma jamoa o'sha Odilak Ahmedov yakunlagandan so'ng aynan shu narsani aytib o'tdi. Terma jamoa mushi ham haqiqatda eshitib kelyapti oldimizga. Bu ham haqiqatning egasi mana. Mana haqiqat taraflardan bu ham. Xo'p, davom etamiz. Mavzudan chetkaga chiqmaymiz. Mana dangal-dangal-ku baribir mana. Odil Ahmedov terma jamoa sardorlik bog'ichini topshirish mavzusida berilgan savolga men Jaloliddinni ko'rsataman dedim. Odil aka Ahmedov buni o'ziga ham sir emas, bu o'sha ko'rsatuvda ham aytilgan gap, chunki sizda o'sha xarizma borligi, siz o'sha kinish xonasidagi yetakchi ekanligingiz aytib o'tdi. Keyin ko'p o'tmay yana bir mutaxassisga ovoz berdik. Biz sportsizni Telegram kanalida o'ziga xos apros o'tkazdik. Xo'p, siz sinf fikricha kim bo'lish kerak? Siz birinchi Otabek Shukurov ikkinchi o'rinni oldi, so'ronmadi. Bizni so'ron, bizni versamizga. Shu yerda ham men bir ro'g'an ekanman, yana menga berilar. Yo'q, men savol shundan qo'ymoqchiman. Sardorlik bog'ichini kutganmidingiz? Ha, men o'ylovdim, 100% men bo'laman deb o'ylovdim. Bezdi chiqaman, men deganda o'sha milliy termada bolalar ham aytadi, Jalol bo'ladi deb. Endi Jalol aka bo'ladi, endi mening yoshimlar. Jalol aka bo'ladi deb aytishdi. Bilmayman, uni chiqdi bu dedi, buni chiqdi bu dedi, u bo'ldi, bu bo'ldi, yana tanish bilish bo'ldi dedi. Xo'p, bog'ich Eldor Shomurodovga o'tganda bu qaysidir jihatda sizni azgina bo'lsa ham xafa qildimi? Yo'q, men xafa, u narsa nima deydi? Xafa qilmaydi, nima xafa qiladi? Men shundoq ham sardorman u yerda. U narsani taqib chiqishim shart emas men uchun. Bu men to'g'risini aytaman, men chiqib olib, bu yo kameraga chiqib, chiroyli gap gapirish uchun chiqmaganman. Menga u yerda hech kim masalan qo'limga qana payvasga berib qo'yish shart emas. Menga u narsa kerak ham emas. Men chiqamanda vatanim uchun o'ynayman. Yutish uchun o'ynayman. Men yetdim boya, men o'zimni kimligimni bilaman. Milliy terma jamoani ichida ham, boshqa joyda ham men o'zimni kimligimni bilaman. Men hammaga aytaman. Odam birinchi o'chirdi o'zini hurmat qilsin. Kim uni hurmat qilishadi? Bu mani shiyorim shunaqa. Men o'z birinchi o'chirdi kimligimni bilaman. O'shanga qarab harakat qilaman. Milliy terma jamoaga chiqqanda ham menga eng yaxshi o'yinchini berishmasa ham, kapitan seni berishmasa ham ular kerak emas. Ular siz hamma o'sha narsaga egaman biz. Ular berish shart emas menga chiqib televideniyaga chiqib men olishim shart emas. U narsalar o'zi menda bor. Nima deganda men kim kimligini ko'rib turibman, bilaman. Futbol hamma bilan o'ynab turibman billa. O'shaning uchun menga ular meni mukofotlashib, undan o'zi bundan buyog'iga meni hech qanday nominatsiyaga ham qo'yishmasin. Men 100% yutgan joyimda olmadimmi? Bundan buyog'iga kerak ham emas. Men chiqaman deb vatanim uchun yoshligimda milliy terma jamoada o'ynasam bo'ldi deganman. Mana milliy terma jamoada o'ynab vatanim uchun o'ynayman bo'ldi, shu muxlislar uchun. 99 ta odam yomonlar, bitta odam men taraf bo'lsa, o'sha odam uchun o'ynayman men. Terma jamoada. Terma jamoada. Qolgani kerak emas menga, to'g'risi. Xo'p, mayli, mavzu ochildi-ku, shu savol bilan yakunlaymiz. Sizga juda ham yaqin bo'lgan bir inson bilan bo'lgan suhbatdan so'ng shuni bildimki, hatto shu kunlarda terma jamoadagi faoliyatingizni yakunlash haqida ham o'ylayapsiz. Endi bilasizmi? Men shunaqa narsalar bo'lganidan keyin, keyincha уже odamlarcha nima qolmaydi-da, nima desa bo'ladi uni? Ishtiyoq. Ishtiyoq qolmaydi, haqiqat yo'qmi? Уже odam ko'ngli og'rigandan keyin-da, masalan, shunchalik mehnat qilish komanda uchun nima qilyapti? Shuncha narsa qilyapti, masalan. I sizni o'shanga yarasha, siz yutib turgan joyingizda ham sizni qo'llab-quvvatlashmayapti-da. O'zbekiston uchun federatsiya tomonidan beriladimi? Sizni o'sha tarafdan shular uchun nima qilyapsiz, harakat qilyapsiz, vatanim deb harakat qilyapsiz, o'sha odamlar sizni hurmatingizni joyiga qo'ymayapti, to'g'ri. Siz masalan o'zingizni hurmat qilmagan joyda siz yura olasizmi o'zingiz? Yo'q.
Hani miyim bu mesela, ben etim, ne kadar vasıta değil mesela? Yok. Kendisi, hal ismi, halam ismi, ucu adamca, bula hürmet kime yaptı bana deyizdi? Kadırım gitmiyor. Kadırız gitmiyordu. Özü bize de şuna kadar, öz bir içiliydi mesela, aldığımda akkan su kadırı, o şu adam kitken neden ki isteşediyor, kadırı buladıyor, şuna kadar. Siz kadırızı bildirmek için misiniz, öz bir futbolu gün? Yok, ben özü uçan için futbol oynayayım. Ben özü erteğini futbol tüketkenimden keyinim. Uşu kimlerle eslab, yaxşı futbolcu bo'lgan deb eslashlari uchun futbol o'ynayman. Masalan, to'g'ri, o'sha oilam boqishim kerak, narsali boshqa darajada, lekin o'zimdan yaxshi futbolchi bo'lgan degan nomim qoldirish esim. O'sha Jalol aka deymizmi, Ahmedov deymizmi, Solib deymizmi, shulardaqa men ham keyingi pokoleniyadagi yoshlar shunaqa eslashini xohlayman. Legenda o'rnida qoladi. Ha, xudo xolasa o'sha narsaga harakat qilaman har doim. Savolga javob bermadingiz, terma jamoadagi faoliyatingizni yakunlash haqida o'ylab qoldingizmi yoki bo'lmishmishmi? Yo'q, o'ylab ham ko'rdim bu narsa haqida, bir o'ylab ham ko'rdim. Lekin hali nima deydi? Bir xafa bo'lgan paytingiz, jahli chiqqan paytingiz shunaqa keladi xayolingizga, lekin o'tirib undoq o'sha narsalar o'tganidan keyin o'ylaysiz-ku masalan, baribir ham o'ynashim kerak. Hali hozir, timbo'li hozir men kerakman milliy terma jamoaga. Aynan hozir. Ha, aynan hozir masalan, odalarga ketganidan keyin vatanim uchun endi nima deydi? Vatan hamma narsadan ustuni var bir. Endi vataningga sen kerak paytda sen orqangni o'g'irib ketsang, sen narsa vataningni sevmaysan-da. To'g'rimi? Shuning uchun qizishib olgan paytimda u narsani o'ylayman, lekin aytaman, yo'q, men hali yoshman. Haqqi haliman deyman, 4-5 yil o'ynayman. Milliy terma jamoada oldida bolalarga o'rnak bo'lib, ularni poddershka qilib birgalikda deb hali ko'p narsalar yutishim kerak deyman o'zimga. Shuning uchun hali vatanimga xudo xolasa kuchim yetgungacha yordam beraman baribir. Biz bunga tilakdoshmiz va ishonamiz eng muhimi. Jaloliddin Masharipov nimadan qo'rqadi? Endi qo'rquv sportda qo'rquv yo'q, hayotdan. Hayotdan shu ota-onamdan yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Ota-onamni, o'zim oilamni qo'rqadigan narsalarim shu. Qolgan narsadan qo'rqmayman. Osha Allohdan qo'rqamiz. To'g'ri, chunki hozir telefoningizda ham adezlarni duo qilib turgan suratlar turgan ekan, ko'rib xursand bo'ldim. Ya, bu juda kam yigitlarda ko'raman men bu narsani. Men kuzataman-da hamma. O'zi bu fakt narsa-da, hamma o'g'il bola onasini ko'proq yaxshi ko'radi-da. Shuni aytmoqchi edim. Onasini ko'p yaxshiroq, nima degan o'sha kimga qilay deganda birinchi onangga deyilgani baribir. O'sha dinimizda ham. O'shancha men aytmoqchimanki, otam bizlar uchun ko'p narsa qilganlar-da baribir. Mana deydi o'sha stroykalarda ishlab, bizani halol yedirib boqqanlar, ota-onam ikkalasi. Va bu ota-ona boshqa narsa-da, o'shancha men har doim uyda o'tirgan paytimizda ham oilada birinchi bu bab erkak kishi bosh bo'lish kerak-ku. Onamizni to'g'ri yaxshi ko'ramiz, lekin ota baribir boshda. O'shancha ham men uchun har doim dadam birinchi o'rinda bo'lib kelganlar. Har doim shunaqa bo'lib qoladi. Ota-onam demaydiganda har doim dadam meni duo qilib o'tiradilar. Shu narsaga men erishganim, shu narsalarga erishganim uchun ota-onamni halol meni yedirib boqib, ularni ota-onamni Alloh sabrini sinaganda meni bularga sababchi qilib bergan xolos. Lekin sizlar o'ylamanglar, men hamma narsadan shu men mehnat qildim, men sabr qildim deyapmanu. Lekin buni orqasida ota-onam meni halol yedirib boqib ota-onamni sabrini sinab, Alloh meni ota-onamga bergan shu narsalarni cheriz men ularga erishtirib o'tiribdi-da. O'zi ularni qilgan xizmatlari. Men ularni qilgan xizmat, ota-onam qilgan qiyinchilikni ancha-munchasi qilmagan-da, to'g'risi. To'g'ri, hamma aytadi, men ham ota-onam qiyinchilik ko'rgan deydi. Hammaniki ko'rgan. Lekin meniki umuman boshqacha ko'rgan-da. O'shaning uchun o'sha ota-onam mahalla-mahalla shu tovar sotgan paytida ham har bitta mahallaga kirib, aravada o'zi itarib yurib, aravani tovar sotgan-da Rossiyada. Shunaqa bo'lgan. Dadam stroykada ishlaganlar Rossiyada. Bu ular nima qilgan? Dadam glavniy o'sha ustalarni eng glavniysi bo'lib turib ham o'zi Rossiyada mana qanday, masalan, siz glavniy bo'lsangiz, ustalarni glavniysi bo'lsangiz, sizga 100 so'm berilsa, 4 ta odam bo'lsang, bunga 10 so'm, bunga 10 so'm, bunga 10 so'm berasiz, o'zingizga 70 so'm olib qolishingiz kerak. Siz glavniysiz, chunki ishni topgansiz. Siz ularni olib kelgansiz. Ha, siz ularni olib kelgansiz, tushunasizmi? Adam xuddi shuni qilganlar-da, lekin hammaga to'g'ri bo'lganlar. 20 so'm, 20 so'm, 20 so'm, 20 so'mdan bo'lgan o'ziga bir so'm ko'p olib qolmaganlar. Buni tagida nima yotibdi bilasizmi? Halollik yotibdi. Mana shu narsaga men erishtirgan ota-onam duolari, ota-onam sababchi bo'lib
Ben şu narsaya eriştim diye. Atanam şu narsadan Allah'ım mükafatla batırıp dedi. Bilemem bu ben özüm içim diye narsanı itanmaz. Yani her bitti oğullu özünü davrı böyledi ki. Davrı değil mi? Kadar bir saniyeyle böyledi. Atanası ondan razılığını kuzudan sezedi. Böyledi şuna kalsın. Şimdi menge intorsini yeterim. Ayım her daim yığılıp yeterli. Yığılıp ben senden minden min razı ben değil. Dedem hem her daim yeterli. Ben oğlumlar Celal'dan razı mıyandım, İtalya. Lekin ben için hali geçem nümadırlarını kımaygende tüylü uğradı, bilmiyim ben. Şuna kadar tüylü uğradı özüm gibi. Hali geçem nümadırlı kılışım geri otanım geldi. Öyle uğram her zaman. Yani, soru şundan ibaret edi. Şu günge kadar adizlige ya ki oizlige soğukge ve bu soğukadan ula cüdeyen kursan bulup gitken nümana ait beri olayız bizge. Şuna kadar soğukge ki hali geçe iyisi şey diye. Yok, onlarsa ben de testiz buladı. Uyla sovg'a qilaman. Mashina sovg'a qilaman. Ularga kerak emas u narsa. Ota-onaga uy, mashin kerak emas. Yaqinda mana bo'ldi. Bittalariga mashina, bittalariga uy. Lekin men bilan yashashadi. Ko'ngil bu yerda bor-da, ko'ngil bor-da. Ko'ngillarni, ko'ngil degan narsa bor, o'sha narsani ular xursand bo'lsin, xursand bo'lsin deyman. Ular aytadilar, o'g'lim, menga kerak emas, o'zingga qolib ketishadi deyishadi. Bu fakt narsa de, özümüzge kop kitad de, mesela de, bizge kalmaz, bizden farzatlarımızge kop kitad de şu narsa. Lekin, uşala xursan bolishini xohlayman de, her zaman xursan bolib, qana kadar dua kılışsa, şuna kadar dua kılışa de, otanam her zaman xursan bolib, şuna kadar narsala bile, mükafatla, qana kadar, menge kigen, yakında ayım etip kaldılar de, ma kakras, hani, Rossiyada işlep yürgen payetlerde de, bilseyle telefonla bolardı de, menga oyim telefon yuborardi. Men aytardim, oyi o'sha payt 5200 ni tepaga ochalardi. 6300, 6233 degan telefonlar bo'lardi. 6700. Oyimga aytardim de, oyi mana shunaqa yuboring, o'rtoqlarimda bor dedim de. Oyim zo'rg'i yig'ib o'sha narsani menga yuborardilar de. Zamon keldi de. Yangi iPhone chiqsa, oyimnikini olaman de, olaman de, yangisini beraman. Yangi chiqsa, 13, 12 chiqsa, esra zalishtiraman. Adamnikini, oyimnikini alıştıramı, ayolum mükün, hemen ikini yenge kılaman de. Lekin özümde hali geç 12. Yani 12, 13 çıkan azı. Özümge kereyemez, özümge kızılmaz, otanemge maşinak kılaman. Her zaman yengesi çıksa, yengesini abiyerim. Ayım etip kaldılar, oğlum dediler. Ben hayalim kıymet, ayım etip kaldılar değil mi? Onların yapışken de, esinde mi dediler, Rusya'da işte bir gün paytımda, ayım aç telefonunu abiyer indirdin, ki yubarardı mı dediler. Hani, hayat tıkarayın, kaytar dünya dişer diyor dediler, ayım ettiler. Hozir sen bize eng chiqqan yangi telefonlarni olib berib o'tiribsan. Haqiqatan ham qaytardi dunyo ekan. O'g'lim mingdan ming rahmat senga dotdilar. Qarang, necha yillardan keyin baribir qaytyapti deb bu narsa aytadi-yu, ota-onangga qil, qaytardi dunyo baribir deyshadi-yu. Ota-onang qiladi, masalan, senga, sen baribir qaytardi dunyo bo'ladi deyshadi. O'sha narsa haqiqatan ham oyim aytganlaridan keyin mana ham xayolimga keldi bu narsa. Yoddan ham ko'tarilib ketdi. Yoddan ko'tarilib ketgan. Oyim shu narsani eslab o'tiradi-yu. Qarang, masalan, o'g'lim nima qildi, nima qildi. Ularga uy, mashina, u narsalar sovg'a qilaman endi. Ayol kişi geldi mi? Tilla, pilla, uşanaka nesil, ayım yıkılamın. Uşa peyit ayım yeterdilerdi. Rastiyede işte bir gün oğlanımızı futbolda pul bağımı, erteyini, özünü, ailenin, özünü bakalıysa ama bize ki meyil edirdiler. Ayım yetken mi? Uşa peyit ayı inşallah degen mi? Vakti geldi, tepçi gezdi tilladan kılamın degen mi ayım ye. Bana hakikat ayım bilerler. Ayım körerler sana interviyolar. Ben çıkan hem interviyonu körerler çünkü. Bana ayı, uşa nersen itibarmak hakikatti. İnşallah şunaqa hareket qilinglar ki ota-onalarni de men ko'rib o'tirgan odamlar ota-onamni xursand qilaman, erishtiraman hamma narsaga deb harakat. Ota-oyim aytadilar, masalan, mashina haydab o'sha olib berganlarimdan keyin aytadilar, har mashina haydab qayerga deb borib kelsam, sen duo qilaman, Xudoga shukr, o'g'lim shu narsani olib berdi, mashinani olib berdi, duo qilib borib kelaman deydilar menga. O'shaning uchun men uchun ota-onam men olmay hech qanaqa zo'r mukofot. Ota-onam xursand bo'lsa bo'ldi menga. Shuni o'zi yetadi. Yevropa haqida futbolchilik davringizda ko'p gapirdingiz. Juda ko'p gapirdingiz. Boraman, boraman, lekin bora olmadingiz. Bu qaysidir jihatda sizni baribir depressiyaga soldimi? Yo'q, solmadi. Hech qanaqa depressiya, muxlislarni depressiyaga soldi azgina. Ko'pchilikni. Ha, nima deganda Jalolda Yevropada o'ynaydigan futbolist deb haligacha aytishadi meni. O'sha Arablardagi o'yinlarimni ko'rib, masalan, o'sha obzorlarni qilishadi-yu. Obzorlarni qilishgan paytda ham haligacha bir xil payt kommentariyani o'qib qolaman. O'zi kamdan kam o'qiman kommentariyani. O'qib qolganimda aytishadi, haligacha Yevropaga ketish kerak. O'zim Instagramga o'sha Jalol aka
Jaloliddin keting Yevropaga, Yevropada uning degan futbolchisiz deb yetishardi. Haligacha. Rahmat shu odamlarga ham. Endi baribir bilinglarki, futbolchining karyerasi dadingiz ham yo'q, shu faoliyatida shunaqa narsalar bo'ladiki, shunaqa bo'lib qoladi, baribir o'z qo'lida emas. O'z qo'lida bo'lmay qoladi-da. Shu men oilam bor, ota-onam bor, futboldan keyingi hayotim bor. Bu narsalarni men to'g'ri hisoblashim kerak-da, yaxshi yashash uchun. O'sha narsalar, agar men 22-23 yosh bo'lsam-da hozir o'zim ketardim Rossiyaga-da, bitta komandaga borib, meni ko'ringlar derdim. O'zingiz xarajat qilib borardingiz. O'zim xarajat qilardim 22-23 yosh bo'lsam. Men 22-23 yosh emas, ma'lum, men yoshim ham katta demayman. Meni ko'rgan odam o'zi aytadi-da, 23-24 yosh bolaga o'xshaysiz deyishadi-da. Masalan, men organizmim ham hali yoshda, men xudoga shukr. Hali men ancha o'ynayman. Xudo xolasa men o'zim bilaman dedim-ku, xarakterimni ham, o'zim organizmim, o'zimni mehnat qilishimni ham trenirovkada. O'shaning uchun xudo xolasa bir 10 yillikda men organizmim qarimaydi hali. Men ichmasam, chekmasam nima qarish kerak? Aha, yo'q. Savollarni konkret qo'yaman. Yevropaga borish niyati hali tark etmadimi? Yo'q, nimaga? Mana yaqinda xudo xolasa aytdim-ku, Turkiyani komandasi bilan gaplashyapti menejerim. Xudo xolasa men bu yerdan Arvelaziya chiqibdi Jalolni olib ketaman deb. Hal Cityga. Ha, xudo xolasa. Lekin ishoninglar, Angliyaga borsam yomon qilaman Angliyalar. Angliyani. Portlatamanda. Ishonamiz. Ey, katta gapirish emas. O'zimga ishonaman. Shuni bilib qo'yinglar. To'g'ri. Men borgan joyi gullataman xudo xolasa. Agar nasib qilib Angliyaga o'ta olsangiz, shaxsan men ham ishonaman bu narsaga. Ya xudo xolasa O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib olib uchun Angliyani stadionlarida rasmga tushib Instagramga qo'yish nasib bo'lsa. Qasiya kuratil qadam. Qasiya kuratil qadam. Masharipov. Yusajjil al-hadaf al-thalith. Yusajjil al-hadaf al-thalith. Ba'da o'ynagan jamoangizda ham o'sha gol urgandan keyin Xorazmcha raqsingiz juda mashhur bo'lganmi? Ey, o'sha payt aytib o'tdi, hozir haqiqatda o'zi u narsachi. U narsa arabcha o'sha o'ynashga o'xshar ekanda Xorazmcha. Ularda ham bor ekan. Ularda ham bor ekanda. Men aytdim-da, bitta komandaga bo'lib gol uraman ertaga, mana yotamiz bir kun oldin gaz desada yotamiz ertaga o'yinni. Ertaga dedim, gol ursam shunaqa o'ynayman, bizani ham o'yin o'xshaydi o'shanga deganman-da. Xorazmcha. Sizlarnikiga ham o'xshatgan deganman. Ikkitasini bitta duraman deganman. Ikkita quyonni birta urasiz. O'shanaqa deganman-da. Unga ham bunga ham to'g'ri tushganda. Xudoga shukr, o'sha yaxshi niyat qilib o'sha kuni gol uraman deb gol ham urganman, shunaqa o'yin ham bo'lgan. Instagramda Xorazmliklar yozgan. Rahmat, Xorazmliksan baribir. Xorazmliklar baribir nima deydi? Men dangalmi loyiha? Xorazmliklar dangaldi o'zi. Xorazmliklar bilgan biladi. Ul gapirish ham sal qo'porroqda, lekin urush ma'noda gapirmaydi, ul dangal gapiradi. Men Xorazmliklar o'zi biladi. Xo'p, mayli, hech narsa sabab emas, baribir qachondir futbolchilik faoliyatingiz yakunlanadi. O'zingizni murabbiylikda sinab ko'rmoqchimisiz? Men eng zo'r trener bo'laman. Nima deganda, men talabchanman-da. Oilamni ham shunaqaman. Ayolim ham aytadi, yomon mas'uliyatlisiz, unaqasi deyishadi. O'zimga kerakli bo'lgan narsaga men talabchanman. Milliy terma jamoada ham. Unaqa qil, bunaqa qil deyuraman. Bollarga ham ko'rinsa kamerada poylaydi, urushaman bollar bilan. Unaqa qil, bunaqa qil, noto'g'ri qil. Gapiraman jahl. Talabchanman-ku, to'g'ri trenerlar ham talabchan. To'g'ri sistema qo'ya olaman-da, masalan. Uncha imkoniyat, sharoit bo'lishi kerak birinchi navbatda. To'g'ri bollarni tanlashni ham bilaman futbolchilarni. Agar meni qo'limda agar bo'lganida hozir milliy terma jamoaga qaysi futbolchilarni tanlash boshqacha spiskaga bo'lardi. Demak, Katanis bilan dedingiz boshqacha futbolchi tanlashda. Yo'q, endi Katanis hozirchachi hammani to'g'ri bilmaydi deb o'ylayman men. To'g'ri baholamayapti. Masalan, ya'ni to'liq o'zini tanlov emas terma jamoa. Men oldin ham aytganman-ku, klubda o'ynagan boshqa, milliy terma jamoani bosimida o'ynagan boshqa. Tushunasizmi? O'ylamanglar, shu klubda masalan ikkita chiqib olib tinkil-tinkil qilsa, u milliy terma jamoada zo'r o'ynaydi. Yo'q, u yerda bosim bor o'ziga yarasha. Bu narsa boshqani, u birinchi navbatda tashlashadigan duq bo'lishi kerak. O'shaning uchun endi sekin-sekin menimcha Katanis tushunib oladi. Nima deganda Katanisni o'zi ham o'shanaqa bolalarni yoqtirar ekan-da, tashlashadigan. Jangovar. Ha, o'shanaqa bolalar. Hozir to'g'ri oldida ataka ishchi bolalar to'g'ri koptov bilan ataka asosida uni tashlashadigan bo'lmasa ham, va himoya tashlashadigan bo'lishi kerak. Oldida ataka qo'yotganingizni koptov yo'qotib qo'ysangiz, orqamda agressiv bolalar chiqib kelishi kerak. Orqamda bitta o'llarim bor deyishingiz kerak-da. Tushunasizmi? O'shaning uchun men faqat har doim himoyani zo'r qilish kerak deb bilaman. Timbo'l hozir himoya juda ham
Slaviya bizda, to'g'rimi? Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, demak, Ektor Kuper futbolimizdagi eng zo'r analiz qo'yib ketgan ekan-da. Orqadan boshlagan-da u. Orqadan boshlagan, haqiqatan ham Kuper ham zo'r kiyotuvdi. Orada nimadirlar bo'lib ketdi, bitta o'yin yutqizib, ketqizib yuborishdi. Bilmayman, u narsa men unga imkoniyat berish kerak edi deb o'ylardim. Endi baribir nima deymiz? Xalq talab qildi Abramov, to'g'rimi? Marhamat Abramov sizlarga. Ha, Abramov talab qildi. Biz endi bax xalq eshitishdi, nima qilishdi? Xalq olib kelganidan keyin Abramov qo'yishdi. Mana mana shunaqa bo'lib ketdi. Men o'ylayman, bu cho'z hozir Kuper bo'lganida ham boshqacharoq bo'lishi mumkin edi. Bo'lmaydi. U ko'proq Abramovni ko'p o'ylardi-da, har doim. To'g'ri, bitta, ikkita momentimiz bo'ladi. Atakada yaxshi bollarimiz bordirdi. Orqani to'g'rilamasak, biz kamida gol qo'yib yubormasak, kamida necha o'yinimizdir-da, Kuper bizaga. Aha, gol urmasak ham. Hech yo'q, durang sug'urtalangan. Ha, o'shanaqa dirdi-da, masalan, to'g'ri. Gol urmasligimiz mumkin, ataka ish o'ynamasligimiz mumkindir-da. Lekin orqani zo'r qilsa, orqaga gol bo'lmasa, hatto necha bor edi, lekin baribir bitta-ikkita uramizdir-da, imkoniyat bo'ladi-da. Tushundingizmi? Milliy terma jamoani shunaqa darajada qurmasangiz, hamma taraf detallarini o'ylab qurmasangiz, milliy terma jamoa bitta-ikkita o'yinda hal bo'ladigan narsa-da sizni. Ko'p o'yin o'ynamaysiz-ku, masalan, jahon chempionatiga borish uchun. 2 yilda 14 ta 13 ta o'yin. O'shadi, ko'p o'yin bu klub emas-ku. Kichkina detallardan boshlash kerak. Mani himoyachilar haqida gap ketar ekan, men qaysi futbolchiga aytmayman, lekin terma jamoadagi ancha mashhur futbolchi, himoyachi. Siz shu himoyachiga gol o'tkazib yuborganda, aki palonchi aka, biz oldinda 9 tursak 10 o'tkazib yuborasizlarmi deganingizni eshitganman-da stadionda. Kimga aytdim? Aytdim lekin. Aytgansiz, men o'z inson ismini aytmayman. Men nima demoqchiman? Ya'ni siz ham demak, murabbiy bo'lsangiz himoyani to'g'rilashdan boshlardingiz. Himoyani to'g'rilamaysiz. Qanaqa masalan, oldida siz masalan orqangiz masalan cheli suv ovozdi, past teshidi, kirib ketaveradi. Ush olmaysiz-ku. Mehnat uvol. Uvolli. Shunaqa yo masalan. Teshik bo'lsa bu narsani. Bu narsani uzoqgacha olib bora olmaymiz-da, baribir o'shani vajni o'yladi, bilinib qoladi-da, vajni. Vajni emas, yaqinda ham masalan oddiy termalarga yutqizib yuribmiz. Sharmandan-da, o'shaning uchun O'zbekiston biz solishtiramiz o'zimizni Yaponiya, Koreya, men bilan hali 5 shans yutishni o'rganib olishimiz kerak-da hozir. Hamma bizga yetib keldi. Hamma bizga yetib keldi-da uji. Uji oddiy masalan Bahrayn, Pahrayn, nimalar bilan o'ynashdi uji odam. Nima deydi? Menda cho'chish yo'q. Chiqish qanaqa cho'chish? Ish qilib yutqizib qo'ymaylik-da degan fikr bor-da uji. Men o'zim ulardan bittasini cho'chamayman. Bolalar, davay, bugun men bilan o'ynaymiz. Men bilan o'ynaymiz. Har doim gapiraman-da, davay, bizga to'g'ri kelmaydi, ertaga sharmanda bo'lmaydi, gap so'zga qolmaylik deyman. Har doim aytaman bu narsani. O'shaning uchun tez to'g'rilanmasa juda qiyin. Bo'pti, men savol beraman. Siz mana bundan avvalgi avlod vakillarini ham ko'rgansiz va bugungi avlod vakillari orasida yetakchisiz va katta ehtimol bilan yana kelayotgan 3-chi avlod bor. Sizga teng qurlaringiz bor, mana sizdan keyin kelayotgan avlod bor. Yosh futbolchilar chiqib kelyapti, masalan, ko'plar bilan gaplashib turasiz, maslahat berasiz bugungi avlodda juda ham ko'p vakillar, ya'ni o'sha Nasafdagi va boshqa jamoat yosh futbolchilar haqida ketyapti. Bu siz ko'rgan 3-chi avlodga aylanyapti, birga harakat qilyotgan. Nima deb o'ylaysiz, bugungi zamonaviy o'zbek futbolidagi yetishib chiqayotgan futbolchilarga nima ustida ishlashini xohlagan bo'lardingiz ukalaringizni? Yosh futbolchilarni. Endi ko'p narsani ustida ishlash kerak. Masalan, Nasaf o'sha bolalari bor-ku, har doim aytadi-da. Mamitga borsam ekan, mamitga borsam ekan deydi. Men aytaman, "Borma, o'yin olmaysan" deyman. Nega? Nega, ko'rdingiz? Shunday. Nimagaki? Ruzuqul akaning ichi qo'lida. Hujumchi kim edi? Peli. Ismi? Bobur Abduxoliq. Ha, Bobur. To'g'rimi? Peli deydi, mana Peli deydi. Ulagacha Ruzuqul aka shunaqangi taktika qo'yib bergan, shunaqangi taktika qo'yib bergan, boyagi bolalarga moslashtirib qo'yib bergan, hamma taktikani zabigatsiya qiladi, prostrel qiladi, gol uradi. To'g'rimi? Shunchalik hisoblab chiqqan. Hisoblab chiqqan-da Ruzuqulaga hamma narsani. Siz legioner bo'ldingiz. Siz hamma narsani qilishingiz kerak-da. Ani o'ylamang, ani bolalardan menga uloq bersa, keyin uraman. U uji siz legionersiz. Legioner bo'lganingizdan keyin ularni ustun bo'lishingiz kerak. Ko'p narsani siz hal qilishingiz kerak. Ruzuqulagani qo'lida Ruzuqulagacha men aytaman nasab bolalarga, sizlar rahmat deylar. U trener sizlarga hamma narsani moslatib, chiroyli qilib yasab bergan, shuni chayna beradi. Ha, chayna beradi deydi. Shu ishonchim Ruzuqulagani qo'lida masalan dublda o'ynamasdan akademiyadan kelsa ham o'ynab ketaveradi. Nimaga deganda Ruzuqulagi kuchli mutaxassis baribir. Ishonasizmi? O'sha narsani bolalarga udobstvo yaratib beradi-ku. Mashina qil, mashina qil, mamnun.
مثلا بی جایی یابد ده کینگ بالا بلند خوب بیاد ده چون اسم چند چون نگیدم سان لیانر بولشینگ چون دیم سان دیگه جدیم باشکه چه تغولا بولش کری مثلا نه طرفت آن اون اپ کیت کم بیته عزیز ده غنیم رو من عزیز بلند خارکتر بار بالا دیونیم جای ده تشهشای دیگه هم بالا دی و چند چون اپ کیت ده من بابر خیلی علی بیرد بیه مثلا دور من خیلی علی حقیقت یعنی کیم کیت دولنه شرف پختگار یا بارد اون اومد از نصف که قیتی کلمه نمیگه که پختگار ده باشقه باسن پختگار ده سن اوزینگه آلشین کیره کب نرسن سنگه ایتی هیچکی مزنه روز خلای که دقیقه چرایل اسلوه یارت برامید اوینینگ چون چون اسمه روز خلای که اولان کچلی طرف دن فایده لنده سن پختگار یکی کلدنگ می سلابی طرفین نیم تو قرلشین کیره سلابی طرفین که کب را نگرس که چوسته بلنب خاله سن روز خلای که قیانش اوزین قلشین کیره چون اسمه منشون چیه تمن نصف بالرگه کب را اشده لرین هرکه من اویلم لرین کی تو این دمن آدم نگیرد مختاده بودن سان لیگنر بودن اینکه یو خالق باشن او یمان نرسدی کی تا قدم آخر کی بله چون اشان چیه تام نصف زور روز خلای که بلند زور دی نصف چون اسمه روز خلای که بلند زور من بازارو فی اخسی نصفته بازارو فهم کب اشلش کردی حالا کب اشلش که میان او کشی تالنت وار بالا شو بازارو فهم چون اسمه اند کنچ باف کاریگا بار کیله زور برایش کرد اویم نصفت زور اوی نردی مثلا تیزکار جده تیزکار جده تیز باله تشه شاید قرق میدیشن قرقوی و لیگنر بوگن نگه گپلس بریکی مرد گپلس کنده سال وقت کم را بیرده از نتیستن کپ رو ایشلشن گره سن نصف مستی بوسنگه کریه کلا بیتی کورد بومده که تور دیده دی مثلا روز قلقه یوگ اتن ایتا روز قلقه دقا سنگ او دوب میخوی برمیدی هم نرسن چانسمه اوشان چون منش نرسن ایتام من چون چون لیگنر بولش قیین نرسده چون چون کپرو ایشلش کرد نصف بالار کوبک گیوتسه چمپیونات گیوتسه اول زور منده بایلش کریم از روز قله که زور دی ولاده ترینر کوزر کارت باشکه کوزر باشکه ده ولاده تو ولاد بله کوزگه کورنوره در روز قله که استن چهار پویش مس کرد دی ولاده میگن ده روز قله که کوب نرسن خوی برد دی ولاده من ایشل تاده تری بود خلاه ده مشتلار کشلی روز قله که دو بایلی من یا خدا روز قله که ایشی یا خدا من کوب تماشا کنم Kelende blitz, men savollarni qisqa beraman, lekin siz unga qisqa javob berishingiz shart emas. Qaysidir savolga izohingiz kattaroq bo'lsa, to'liq javob beraverasiz. Sovuq o'tmadimi aka? Yo, normal. Joydan. Ich olov bo'lib yotibdi. Jaloliddin Masharipov Saudiya Arabistonidagi bir oylik daromadi 40 ming dollardan ko'pmi, kammi? Ko'p. Futboldan tashqari bizneslaringiz bormi? بار اولانه فایده است فوتبال دکم و یا اوندن بلند رام یا فوتبال دکی بلند اوزبکستان دکی این کچلی مربی کم حاضر حاضر من اکی تا اشتاس یا خد بیت تاسه بیت تاسه روز قلقه اوندن که اینگز کپدزی یخش تلا اوزبکستان دن تشقرده سیز کرگن این کچلی مربی شوتر یلادز آخر گمتقه چان یقلدیز Yaqında Məkkədə. Nəmə yığıladı? Həmmə nərsə ötkünçülüyünü esləb bu dünyada. Həmmə nərsə məşə dəcə buğatkən, suhbətləyəm. Həməsi unutuladın? Həməsi getədi. Bir tindi həmmə nərsə. Şünç yügür yəniyiz. Nəmə gə yügür az. Bu dünyada bu nərsələ ərzəməsləyini bilib bir. Çınarlı cavab buldum. Qunga qadar sizga sovg'a qilingan eng qadrli sovg'a nima? Shunaqa ota-onam borligi. Demak, Allohning sovg'asi. Siz bilan terma jamoada birga to'p surgan eng kuchli futbolchi kim? Odil Ahmedov. Boylik nimada o'lchanadi? Boylikmi? Boylikni o'ylashim bo'yicha yaxshi yeb ichish bo'lsa kerak kamchi man nimadir xohlasangiz o'shani ola olishingiz bo'lsa kerak boylik asl boylik nimada asl boylik man asl o'zi boylik nima degani bu boylik o'zi sinovda to'g'risi sizga olloh shunaqa berib ko'radida sinov qanaqa bo'lar ekan bu bola buni berib ko'rsam dedi o'zingizni o'sha narsada o'sha imtihonda to'g'ri tutishni bilishingiz boylik Mən o iləşim bu içə, baylik məsələn, sizgə bir ilgən bilən, yan izdəgə,
o'sha narsa siz yegan narsani yiyolmayotgan odamlarni esdan chiqarmaslik kerakda. Sizni o'ylayman, boylik menga berildi, meniki. Sizniki emas, sizga Alloh berib ko'rdi o'sha narsani. Qiynalgan odamlarni esdan chiqarish kerak emas, o'sha odamlarga qo'ldan kelgancha yordam qilish kerak deb bilaman. Meni fikrim shunaqa. Qaysi odatingizni yomon ko'rasiz? Unaqa odatim yo'q. Bor. Bir xil payt namoz qazo bo'lib qoladi o'sha odat. Qaysi odatingizni yaxshi ko'rasiz? Ko'nglim yaxshi, ko'nglimni yaxshi ko'raman. Nimaga deganda ko'nglim toza. Kimnidir qiynalganini ko'rsam, o'sha nima turolmayman, o'sha odam yordam bermasin turolmayman. Sevgi yoki do'stlik? Sevgi. Tan olishni istamaydigan ayblaringiz bormi? Yo'q, men tan olaman. To'g'risini aytaman. Agar noto'g'ri ish qilgan bo'lsam, aytaman. Lekin meni o'ylashimcha o'ylamasdan turib, meni noto'g'ri degan odamlar qisqa o'ylaydi. Meni gapimni eshitdi, masalan, noto'g'ri gapiryapti, lekin meni ichim bilan o'ylab fikrlamayapti deb odam. Tushunasizmi? O'sha odam yonimga kelib, "Men shunaqa dirpsan" desa, men unga tushuntirib beraman. Nimaga unaqa degani? Tushunarli. Nimani kechira olmaysiz? Xiyonat. Qanaqa xislatdagi insonlarni yomon ko'rasiz? Faqat anaqa nima, menga bo'lsin degan odamni yomon ko'raman. Ko'ngli ochiq emas bo'lsa yomon ko'raman. Agar faqat o'zimga bo'lsin degan odamlarni yomon ko'raman. Yordam bermaydigan odamlarni yomon ko'raman, birovlarga, boshqa odamlarga. Barselona yoki Messi? Neymar. Xo'p, Arveladze yoki Samvel Babayan? U udar bo'ldi. Ikkalasini ham hurmat. Yo'q, ikkalasini hurmat qilaman. Samvel aka ham mana shu yosh paytimdan Toshkentga kelganimda boqqan, yedirgan, ichirgan, masalan, o'sha akademiyada qaragan. Menga masalan, men bilan Jamshid o'rtog'imga qaragan. Nimaga deganda, hozir bittasini yetib o'tib ketib qilgan, men yaxshiliklar, men kecha kelgan yaxshiliklarni esdan chiqarish kerak emas-da. Chonsmi o'shaning uchun tushuntirib o'tamanmi? Samvelga juda ham katta yordam bergan, o'sha yeyishimizga, ichishimizga, yashashimizga, qanaqadir futbolchi mana shu darajaga yetishimgacha Samvel akani ham hissiyoti katta-da. Meni ko'p unaqasan, bunaqasan deb urishardi-da. Men unga dakazat qilaman deb men undan battar harakat qilardim-da. Ne uni menga bo'lgan tanqidining orasida men o'zimdan kuch topardim. Tushundingizmi? O'shaning uchun Samvel akani yordami ham katta bo'lgan, ko'p yaxshiliklar ham qilgan Samvel aka menga. Biz Samvel aka bilan to'g'risini aytaman, aka-ukamiz desak bo'ladi. Hozir ham. Hozir ham aka-ukamiz. Lekin meni o'zimni stilimga tushadigan trener Shota Arveladze. Lekin meni savolimni javobi nima? Arveladze yoki Babayan? Menga Arveladze. Kuch nimada? Kuch aqlda. Kimni baxtli inson deb hisoblaysiz? Ko'ngli ochiq insonlarni, shu nima deydi? Ko'ngli ochiq insonlarni baxtli deb hisoblayman. Nima degan u odamlarni ko'nglida odam ko'ngli qora bo'lsa-chi, u odam kasal bo'ladi. U kasallikdi o'zi. U ko'ngli qora bo'lish kerak emas-ku. Odam ochiq bo'lish kerak. Men bilan masalan ko'p odam suhbatlashadi-da, yana men bilan suhbatlashgisi keladi. Nimaga? Ko'ngli ochiq chunki. Ko'rdingizmi? Mana. Birinchi marta suhbatlashdimiz-ku. Ko'rdingmi? Yaqinda Saudiya Arabistonida Riyadda u yerda ishlaydigan bolalar bor-da, o'zbek bolalar. Yig'ilinglar, oshinglar, muxlisingiz deyishdi. Kelishdi. Kelishdi, tanimayman u bolalarni. Anjoli o'sha yerda restoranda ishlaydigan bolalar endi. O'sha bolalar ko'radi. Bolalar sizlar uchun. O'sha bolalar yig'ilinglar, oshinglar kelishdi, osh qildik bolalar bilan, o'tirildi. Boyga bolalar o'ylagan endi bizlar bilan Jaloliddin Masharif kelib 10-15 minut o'tirib bo'libdi bolalar men ketaman. Uxlayman ertaga trenovkam bor deb aytsa kerak, bizani mensimasa kerak deb o'ylagan deb boyga bolalar. Boyga bolalar keldi, shunaqa hangama qizib ketdi. Boyga bolalar hayronda. Ular bir soatdan ko'p o'tirdik menimcha bolalar bilan gaplashib, kulishib, rosa zo'r bo'ldi. O'tirdik bolalar bilan. Keyin o'zimizni bitta nima deydi, ukamiz bor, uyimda birga yuramiz. O'sha bola aka siz ketganingizdan keyin boyagi bolalar rosa zo'r bola ekan, maslahat gaplashdi bizlar bilan.
10-15 bin tenge bize bilen hayırlaş, bize önce keturiyle de bayt sekere de böyle odayık, rahmet de koyun, burası kursan böyle işte de, kare. Ne şu joyda ben bunu taksilab ketaman, çünkü biz kichkina gina Ford mashinachamiz deya ham aka oldinda o'tirib borguncha kuldirib keldilar. Bu haqiqat. Bu uni gaplashib ko'rgan odam biladi. Men ota-onam aytadi, kim bilandir suhbatlashdim, o'zingni yaxshi narsa qoldirgan. Yomon narsa bilan sen nimagadir erisha olmaysan, yaxshi narsa. Uchinchi men gaplashgan odamlarim bilan haqiqatni, to'g'rini yaxshi gaplashaman. Har doim ko'nglim ochiq. Nima deganda, birovga hech qachon men hech qachon g'araz niyat bilan qaramaganman, Xudoga shukr. Aytadi, birovga havas qil. Havas Allohdan so'ragan beradi. Hasad qilsang bermaydi. Shuning uchun havas qilib boyaga odamga Alloh bizani yetkizgan deb so'rash kerakdi o'zi o'sha narsaga. Shuning uchun men Allohdan faqat shunaqa so'raganman, yaxshi niyat bilan, ko'nglim ochiq ko'nglim bilan so'raganman deb. Shu savol bilan tugatamiz, intervyuni pik joyiga keldik. Jaloliddin Masharipov ayni damda O'zbekistondagi eng kuchli futbolchimi? Shubhasiz. Bugün Dubai'deki Quranic Park'ta suhbatdoshimiz Jaloliddin Masharipov bilan ajoyib vaqt o'tkazdik. Haqiqatan gaplar rost 2 soat qana o'tganini sezmay qoldik. Va shu jumlada ushbu muassasa rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bitta narsani aytib o'tay, promotorlar. Men aytganman, 1 milliondan oshmasanglar bundan keyin intervyu bermayman. 1 milliondan oshmasa qaranglar. Jaloliddin aka, bugungi suhbat uchun, ochiq haqiqatlar uchun hammasi uchun rahmat va endi Sportsuzni o'sha YouTube'dagi va saytimizni muxlislariga so'nggi so'z o'rnida nima ayta olasiz? Tilak yoki fikr yoki qandaydir ayta olmagan gaplaringiz bo'lsa, marhamat. Sportsuz kuzatuvchilariga nima deyman? Sizlarga ham rahmat, shunchalik nima sizlarni kattalar ham, xo'jayinlarga ham rahmat. Mana sizlarni qo'yib yuborib, mana o'zbeklar bilan, o'zbek futbolchilari bilan shunaqa intervyular qilib imkoniyat yaratib bergan. Sizlarga shularga ham rahmat aytaman. Kuzatuvchilarga nima deymiz? Sportimizni kuzatinglar. Biz qo'ldan kelgancha o'zimizni o'yinlarimiz bilan, o'zimizni nima deydi, yaxshi amallarimiz bilan sizlarni har doim xursand qilishga harakat qilamiz. Shuning uchun qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Xudo xolasa hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb ayta olaman faqat. Bugun Jaloliddin Masharipov bo'ldi suhbatda. Barchasi uchun rahmat, Jaloliddin aka. Sog' bo'ling. Alloh ishlaringizni rivojini bersin.